Tezkor surishtiruvlar davomida aniq bo'ldiki, Baxmal tumanida mahalla raisi bo'lib ishlab kelgan AX nafs yo'liga kirib, o'ziga berilgan vakolatlardan tamagirlik bilan foydalanishni maqsad qildi. U mahallada yashovchi fuqaro XE 2 yoshga to'lmagan farzandiga nafaqa puli tayinlash to'g'risida murojaat qilganida 500 ming so'm pulini pora tariqasida bergan taqdirda unga nafaqa pulini tayinlash mumkinligini ma'lum qildi. Fuqaro esa o'zi nafaqa puliga muhtoj bo'lib turgan bir vaqtda mahalla raisining tamagirligi oshib tushdi. So'ngra fuqaro mahalla raisining harakatiga chek qo'yish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qildi. Uning murojaati asosida joriy yilning 12-may kuni Davlat xavfsizligi xizmati viloyat boshqarmasi, prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining viloyat boshqarmasi hamda Baxmal tuman prokuraturasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida mahalla raisi kimyoviy ishlov berilgan 500 ming so'm pullarni tamagirlik yo'li bilan fuqarodan pora tariqasida olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Oy chiqarmaymiz, hujjatlarni ta'lim qilsin, ertangi oyga ko'ramiz dedim. Keyin qancha bo'ladi, qancha chiqaradi deb 500 bo'ladi deb xizmat haqi deb aytdim. Kechga olib kelaman dedi. Ha, mayli dedim, olib kelsam dedim. Keyin olib kelmadi, bugun sizga ertalab 7da telefon qildi. Keyin olib keldi da, mana dedi, sanolmay dedi. Bo'lib topib kelgan bo'lsa mazi bo'lib dedim. Qilgan ishimdan pushaymonman endi. Shunday bo'lib qoldi, kechirasiz. Valla 5 nefer farzandım var yani şular kanunu yengil kuruluşlarınızda yeterek kanunu iki çarıklı 5 nefer söyleyeyim. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda.